Adabiyotni, xususan she'riyatni bir go'zal bo'stonga, shishsiz ummonga qiyoslashadi. Zotan bu bo'stonda gul ko'p, chaman ko'p. Ummonki uning tubi ko'rinmaydi. Bu bo'stonga kirmagan, bu ummonda suzmagan insonning o'zi yo'q. O'zbekimning 4 ta odami bor joyga kirsangiz, ulardan 3 tasi albatta shoir chiqadi. Yana bir qiziq tomoni, she'r bitish, shoirlik xuddi sevgi muhabbat kabi aslo yosh tanlamaydi. Buni Buvayda tumanining Pishaqar qishlog'ida yashovchi 80 yoshli Yigitali Otayg'ulchi misolda ham yaqqol ko'rishimiz mumkin. O'zbekiston qanday baxtli zamonimiz, tengsiz gulgun hayotimiz, shodlik to'la har onimiz, vatanimiz O'zbekiston, gullab yashna O'zbekiston. Misli jannat yurtimiz bor, yuzi nur, so'zidir bobolar bor. Nuri iymon, adolat bor. Vatanimiz O'zbekiston, gullab yashna O'zbekiston. Quyosh nurin sochgan makon, oy ham mehrin sochgan makon, barchaga qalbin ochgan makon, vatanimiz O'zbekiston, olam ko'rki O'zbekiston. Yo'q elimiz hech armoni, beqiyos hayot farovon, boshida dono sarboni. Vatanimiz O'zbekiston, faxr g'ururimiz O'zbekiston. Yashnaydi bag'ringda eling, olam aro mag'rur tiling, madhingda yigiting har on, vatanimsan O'zbekiston, yagonamsan O'zbekiston. Ana shunday samimiy misralar muallifini Buvayda tumani axborot kutubxona markazida uchratib, avvaliga oddiy kitobxon bo'lsa kerak deb o'yladik. Haqiqatan ham ushbu kutubxonaning eng faol kitobxonlaridan biri bo'lgan Yigitali ota 5-6 chaqirim yo'l bosib, tuman markazidagi Ziyo maskaniga kelib turar ekan. U kishining shoirlik qirralarini ochib berishda ham aynan axborot kutubxona markazi xodimlarining o'rni bor. Yigitali Yo'lchiyev shu kutubxonamizga birinchi kitobxon sifatida kirib kelishdi. Foydalanuvchi sifatida kitoblarni olib, kutubxonaga a'zo bo'lib, kitoblarni olayotgan vaqtida baribir qiziqasiz-u, kitobxonlarni olayotgan kitoblariga. Shu vaqtda ularni ko'proq she'riyatga oid adabiyotlarni olishdi, tarix adabiyotlarga murojaat qilishdi. Shu kitobni oldi-berdi qilish jarayonida suhbatlashganda, mana shu amakini ijod qilishligi ham aniqlanib qoldi. Xabaringiz bor, axborot kutubxona markazi qoshida ijodkorlar, Buvayda ijodkorlar klubi tashkil qilingan. Mana shu klubda tumanimizdagi barcha ijodkorlar, nafaqat katta yoshdagi, balki o'quvchi yoshlarimiz ham a'zo. Maqsadimiz targ'ibot qilish, ma'naviyatni, ma'rifatni targ'ib qilish. Mana shu Yo'lchiyev Yigitali amakimiz ham bugungi kunda kitoblarni chiqarish arafasida harakat qilib boryapti. Albatta bunda shu ijodkorlar klubi rahbari Abdurahim va Odina xonimiz ham qo'ldan kelgancha yordam berishadi degan umiddaman. Bilishimizcha Yigitali Yo'lchiyev 40 yil jamoa xo'jaligida haydovchilik qilib, hozirda 6 nafar o'g'il-qizlar, 20 nafar nevaralar va 32 nafar chevaralar davrasida baxtli keksalik gashtini suryapti. Nafaqaga chiqdim-u, she'riyat olami meni o'ziga asta rom etdi va she'rlar yoza boshladim, deydi Otaxon kamtarlik bilan. Albatta, bu mashaqqatli, ammo sharafli yo'lda unga yosh bo'lsa-da eng yaxshi ustozlar ro'bara keldi. Mashhur adabiyotshunosimizda shunday fikrlari borki, pasportiga qaraganda yoshi ulug', lekin yosh shoir. Yosh shoirlar borki, yosh ulug'lar singari. Endi bu ijodda hech qachon yosh tanlanmaydi. Ijodni mazmuniga qarab turib, insonni umri belgilanadi desak mubolag'a emas. Yo'lchi yigit ismiga qarab shakllangan inson desak mubolag'a emas. Chunki psixologiyada ham o'rganilganki, insonni qismati uni ismiga qarab belgilanar ekan. Yigitali amaki mahallamizda ham o'zini o'rniga ega bo'lgan, diniy dunyoviy bilimlari bilan barcha yoshlarga ibrat bo'la olgan, oilasidagi o'rni bilan, farzandlariga bergan tarbiyasi bilan faxrlansa arziydigan inson. Yo'lchi yigitni she'rlarini ko'rganimizda unda mukammal bir nazariy jihatdan qaraganda adabiyot talablariga qat'iy bir qoliplarga tushadigan
nazariy jihatdan to'q mag'izga ega bo'lgan she'rni ko'rmasak ham, unda samimiylikni, toza qalblikni, har bitta narsadan, hayotdagi har bitta voqeadan, hodisadan faqat yaxshilikni izlashini ko'rishimiz mumkin. Uni she'rlarini o'qigan odam, tinglagan odamda hayotga bo'lgan muhabbat uyg'onadi. Yoshi nechada bo'lgan taqdirda ham inson har doim yaxshilikka, yangilikka, nimagadir erishishga intilishi lozimligi haqida fikr qiladi. She'rlardagi toza ruh boshqa odamlarga ham yuqadi. Bir nechta kitoblar muallifi, iqtidorli shoira Dilso'z Azim va ta'rif berganidek, Yigitali Yo'lchiyev she'rlarida o'ziga xos oddiylik, samimiyat mujassam. U bitgan misralarda bugungi kundan shukronalik, ertangi kunga ishonch ufurib turadi. Axborot kutubxona markazi qoshida tashkil etilgan ijodkorlar klubining eng faol a'zosi sifatida u yosh havaskorlar bilan tez-tez uchrashib, o'z ijodidan bahramand etib boradi. O'zbegim onasi Alla etib yuragidan orom bergan olamga bergan quvvat mehridan o'zbegimning onasi baxsh etib borligin bo'ldi barvona ona tark etib o'z oromin o'zbegimning onasi kecha kunduz demadi aslo o'zin demadi doim qo'lida bolasi o'zbegimning onasi yemay ichmay kiydirdi o'zi kiymay kiydirdi bo'ldi a'lo ul bolasi o'zbegimning onasi polvonim dedilar kulsa birga kuldilar bor mehrini tuydilar o'zbegimning onasi yetkazishib voyaga shodu xurram bo'ldilar bugun nurli xonasi shod o'zbegim onasi bugungi kunda yo'lchi yigit taxallusi bilan she'rlar yozib she'riyat deb atalmish sehrli bo'stonda o'z ovozi o'z qalamiga ega bo'lib borayotgan qahramonimizning mahalla ko'yidagi obro'-hurmati ham ancha baland oddiy haydovchi bo'lsa-da ziyoli oila sohibi sifatida bilishadi uni bu endi alohida mavzu albatta keyingi ko'rsatuvlarimizda vaqtda batafsil so'z yuritishni niyat qilganmiz hozircha esa mehnat faxriysi Yigitali ota Yo'lchiyevning ijodiga baraka tilab qolamiz.